Tuzukmisizlar? Kuninglar yaxshi o'tyaptimi? Shunaqa xursandman ichimdan. Ota onam kelishadi bugun, mehmondorchilik bor. To'yimdan beri hali ko'rmaganman, bilasizlar, bitta o'zim yashaganimga tez tez borib ko'rib kelardimda, yoki onamni chaqirardim, yo Shahnoza opamnikiga borardik, ular kelishardi. Juda qattiq sog'inib qolganman. И настроение m yaxshi. Kecha mana buni olganman egnimga, zo'r narsa ekan boru. Anaqa qildimda, endi manimcha hammanglarda shunaqa bo'lsa kerak. Uyda обувь im bor edi shunaqa materialdan, yenga oluvdimda, вообще chiroyli. Keyin kecha buni olayotganda ko'ryapman, rangi mos tusharmikin deb qarayapman. Baribir ani rasmda ozgina farq qildi. Kelib kiyib ko'rsam, birga birda rangi. Tasavvur qilinglar, hozir тигровка yubka и tagida shunaqa сапог im bor. Вообще, короче, men стиляга bo'lib ketdim.